Assalomu alaykum. Hurmatli do'stlar, birodarlar, aka-ukalar va opa-singillar. Men Alimardon Quddusiy. Yana sizlar bilan uchrashib turibman. Bu galgi men qo'limdan kelgancha garchi ulamo bo'lmasam-da, garchi masalan fatva berish huquqiga bo'lmasam da, shu qodir qilgancha o'zim Alloh taolo nasib qilgan ilmni va nimani sizlar bilan ulashmoqchiman. Eng asosiy bu galgi masala, asosiy masala iymon masalasi. Iymon masalasi hamma narsadan ustun, bilasizlar. Ya'ni iymon, ya'ni Qur'on hadislarda kelgan, kimki la ilaha illalloh Muhammadur la ilaha illalloh desa jannatga kiradi deyilgan. To'g'ri, masalan, men madrasa ko'rmaganman, masjid ko'rmaganman, oliy ma'lumotli 7 yil 9 yil o'qigan vrachman. To'g'ri, tibbiyot sohasida o'zimni soham yaxshi bilaman. Ya'ni o'zimni sohamda hozir ham yodimda ko'p narsa. Prosta qo'limdan kelgancha da'vat qilishga, qo'limdan kelganicha shu sahih hadisdan gapirgan holda gapirishga ahd qildim, ochig'ini aytganimda. Asosiysi iymon masalasi. Iymon bu la ilaha illalloh Muhammad rasululloh demakdir, ya'ni bu aytilgani. Va Alloh taolo Qur'onda bir necha yuzdagi oyatlarda, agar Makki va Madaniy suralarni farq qilgan bo'lsangiz, Makki suralarining aksariyati iymonga, hidoyatga, taqvoga va Alloh haqida fikrlashga va do'zax va qabr azobidan saqlanishga, panoh so'rashga duo qilishlardan ko'pisi yotadi. Prosta men aytmoqchi bo'lganim shuni iboratki, to'g'ri, hadislarda aytilgan la ilaha illalloh Muhammad rasululloh, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh desa jannatga kiradi degan, la ilaha illalloh jannatni kaladi degan, shunda Hazrat Umar roziyallohu anhu Muhammad sallallohu alayhi vasallam hazratlaridan so'raganki, yo Rasululloh, bu la ilaha illallohga hamma bemalol bo'lib ketadiku, amal qilmay qo'yadiku deganda, la ilaha illalloh bu jannatning kaliti tishi emas degan. Ya'ni la ilaha illalloh demoqlik bu unga amal qilishlik degani. Ya'ni la ilaha illalloh deb aytishlik o'sha la ilaha illalloh Muhammad rasululloh degan kalimalarning talabini bajarishlikka kiradi. Bu 5 vaqt namoz o'qish, Allohdan qo'rqish, 5 vaqt namoz o'qish, roza tutish, zakot berish, mol sarf etsa, qodir bo'lsa hajga borishlar ham bular ham aniq kiradi. Va yana la ilaha illallohning shartlaridan biri yolg'on gapirmaslik, Allohga birovni sherik, boshqa birovni sherik qilmaslik, zino qilmaslik, o'g'irlik qilmaslik, zulm qilmaslik kabilar ham kiradi. Asosiy shartlardan biri. Agar biz hayotimizni o'sha la ilaha illalloh Muhammad rasulullohga loyiq yashab o'tsak, inshaalloh qiyomat o'lishimizdan oldin Alloh taolo bizga shu kalimani aytdiradigan bo'ladi. Mabodo biz o'sha kalimani aytolmas o'lsak, ertaga ahvolimiz yaxshi bo'lmaydi. To'g'risi, chunki eng katta baxt ilmdan oldin la ilaha illalloh Muhammad rasulullohni aytib o'lishlikdir. Yana bir narsa, men ma'lum bir narsalarni aytmoqchiman. Bu zolimga yordam berishlik va zolimga yordam berish va zolimni zulmida sherik bo'lishlik haqida aytmoqchiman. Buni Abror Muxtor Alining shogirdlari ham bilib qo'yishsinki, ular zolimga yordam berishyapti. Ya'ni bu hukumatga, prezidentning aksil islomiy siyosatiga va ugaloniklarga, ularning mana shu musulmonlarga qarshi nimalarga yordam berib qolyapti, to'g'risini aytganda. Masalan, Abror Muxtor Ali Ahmad Firdavsiy Rossiyada makonini aniqlab qamattirib yubordi. Va u ochiqchasiga Turkiyaga borib, shayx Samarqandiy va shayx Yusuf Davron bilan bahsga chaqirdi. Vaholanki bu narsa mumkin emas, chunki
Abrar Muhtar. Ular onlar sarhoşyar bo'ladi. Çünkü Abrar Muhtar Ali o'sha Turkiyaga borib kelib ularning makonini bildirib bersa, so'ng bilasiz, bizlarning davlat xavfsizlik xizmati xodimlari yo yollanma qotil yuborib ularni qatl qildiradi yoki O'zbekistonga olib keltirishga harakat qiladi. Ular asosan shu xuddi shunday Abdulloh Buxoriyni qanday o'ldirtirib yuborgan bo'lsa, xuddi shunday qilishni istashmoqda edi. Ammo lekin bu narsalar amalga oshmadi. Zolimga yordam berishlik bu uning jahannamga kirishiga sabab bo'ladi va do'zaxda uzoq muddat qoladi. Chunki qiyomat Alloh taolo o'sha kim shirk keltirmasa, nima qilmasa, bandasi bilan o'zini o'rtasidagi gunohlarni kechirib yuborishi mumkin, lekin hech qachon ham yodingizda tursin. Alloh taolo banda bilan banda o'rtasida zulmni hech qachon kechirmaydi. Masalan, qiyomat Muhammad sallallohu alayhi vasallam bir hadislarda kelgan, muflis kim deb so'ragan. Shunda sahobalar kelgan, muflis degan ya Rasululloh, bu botgan, puli yo'q, moli yo'q degan odam. Ha, bu to'g'ri qisman, lekin qiyomatda bitta odam keltiriladi degan. Uning behisob savoblari bor, tog' tog'lik savoblari bor. Va shu bilan birgalikda yonida zulmlari, gunohlari birovni urgan, so'kkan, g'iybat qilgan va hokazolar bilan keladi degan. O'sha odamlar kelaveradi, u haqdor, savobini beraveradi. Kelaveradi, savobini beraveradi. Kelaveradi, savobini beraveradi. Beraveradi, oxiri savobi qolmagandan keyin kelgan haqdorlar gunohlarini oladi va u oborib do'zaxga tashlanadi. Shuning uchun ham zulm qilishdan qaytish kerak. Bu qiyomatdagisi. Bu dunyoda eng tez ijobat bo'ladigan narsa ham bu zulm. Mazlumning duosi hisoblanadi. Qiyomatda qattiq hisob kitob bo'lgan paytda tasavvur qiling, sizga bitta zulm qilgan kim bor, o'shani haqingni oldisa, siz albatta uni savobdan tortib olib ketasiz. Ko'nmaysiz, ko'nmaguncha rozi bo'lmaysiz. Yoki bo'lmasam sizni gunohlaringiz bo'lsa, gunohlarni unga yuklab yuborasiz. Shuning uchun ham Alloh taolo mazlum bo'lish, payg'ambar mazlum bo'linglar, mazolim bo'lgandan ko'ra degan hadislar shunga misol bo'ladi. Va nozolim hech qachon qiyomatda najot topmaydi. Eng katta zulm bu shirk hisoblanadi. Hop, endi aytmoqchi bo'lganim, meni ko'rib turgan va namozxonlarni qamatayotgan, musulmonlarni qamatayotganlar ko'rib turgan bo'lsa, albatta sizlar najot topmaysizlar. Masalan, duo qabul qilishlikda eng asosiy shartlardan biri bu iymon bo'ladigan bo'lsa, ya'ni iymon va halollikdan top haloldan yeyishlik, taqvo qilishlik va ibodat bo'ladigan bo'lsa, duoning qabul qilishlarida yana bir shartlardan bittasi bu o'sha aytilganimiz. Lekin mazlum agar kofir bo'lsa ham, musulmon bo'lsa ham, u zulm ko'rgan bo'lsa, albatta uning duosi aniq qabul bo'ladi. Alloh taolo bu haqda va'da bergan. Shuning uchun zulm qilishdan, birovni g'iybat qilishlikdan, birovga yomonlik qilishlikdan saqlaning, birovga ozor berishlikdan saqlaning. Aytmoqchi bo'lgani, masalan, aynisi Abror Muxtor Aliga o'xshaganlar va uning shogirdlari va uning ko'r muridlar aytishadiki, san abrorchi bo'lolmayli, biz abrorchi bo'lmaymiz, biz kimchalik bo'lishimiz yoki ilmda abrorchalik bo'lish bo'lmaslik, dinda xizmat qilish, xizmat qilish qilmaslikdagi dinga foyda keltirish keltirmaslikda falonchilik bo'lishni biz orzu havas qila olmaymiz. Orzu qilamiz, lekin uning darajasiga yetisha olmasmiz. Lekin biz asosiy ishimizni hammasini Allohga qo'yamiz. Allohga havola qilamiz. Masalan, o'sha Hizayfani murid, ko'r muridlar istagancha satishi mumkin. Sen palon ismidan unga yeta olmaysan. Menga farqi yo'q, men u bilan qiziqmayman ham. Lekin mani hayotda o'zim yo'lim, yo'riqim bor. Meni Alloh taolo ma'lum bir maqsadlar uchun yaratgan. Va men Alloh taolo bekor yaratmagan va mening ham o'z o'rnim bor. Istagancha g'iybat qilaverishsin, farqi yo'q. Ularning xohishi, istagancha yomonlashsin, gapirishsin. Men ular bilan o'tirmayman, tortishib, gap talashib. Prosta salomat bo'linglar deyman, indamayman. Chunki nima qilaman masalan? Tortishib, so'kishib, u johil bilan masalan so'kishadigan bo'lsa, umringiz ketadi. Nima qilasiz? Masalan, siz biron yerga safarga bormoqchisiz. To'g'rimi? To'g'ri. Borayotgan yeringizda bitta chinor tagida turgan, dam olib yotibsiz, keldi bitta chumoli chaqdi. Bu chumolni izlab turib, butun boshli chumollar
vadisini vayron qilmish ki, uyini vayron qilmish, butun bosh vodiyni titkilab chiqmish deydi. Yo'q, titkilamaysiz. Ularning qasosi. Xuddi shunday johillar gapiraveradi. Biz o'sha bitta chumoli chaqdi deb o'sha ko'r muridni, ko'r murid, abrorni ko'r murid bilan chumoliga tenglashtiradigan bo'lsak, uni uyasini kavlashga ham qudratimiz yo'q. O'sha chumollarni qirib tashlashga ham qudratimiz yetadi. Tushunib turibdi, lekin biz ular uchun vaqt yo'qotmaymiz. Chunki ularni vaqt yo'qotadigan bo'lsak, ancha muncha ish vaqtimizdan ajralgan bo'lsa. Shuning uchun ular chumoldek, ularni odati u. O'tganga ham, ketganga ham tosh. Shuning uchun indamasdan ketaveramiz, ochiqini aytganimizda. Mayli istagancha sarishsin, gapirsin, lekin baribir so'zimiz so'z. Mabodo sud bizning zararimizga hujjat qiladigan bo'lsa, biz o'sha o'zimizning qarindoshlarimiz, DXXchilardan alamimiz olish maqsadida Abror Muxtor Aliy bilan borib chiroyligan hisob-kitobimizni qilib olamiz. Va Abror Muxtor Aliy umriga yetadigan qilib hisob-kitob qilamiz. Va biz sekin gapirmaymiz. Kecha qanaqa tomosha ko'rsatganimni biladi o'zlari ham, mana militsiyalar ham. Ustiga benzin sepmoqchi bo'lganimni ham, gazolin sepmoqchi bo'lganimni ham, nima qilmoqchi bo'lganimni ham o'zlari bilib o'tiribdi. Chunki men o'limdan qo'rqadigan odam emas. Mana boryapti, u o'tirgan, mantiqda o'tirgan militsiyalar men uchun bu jannatning nimasi, jannatga kirish uchun vosita ular. Chunki jon chiqadi darrov, muammo emas, lekin eng asosiysi shahid bo'lib o'lishlikda, zolim qo'lida unga qarshi kurashgan holda mazlum bo'lib o'lish. Bu asosiy narsasi. Chunki nima uchun biz masalan pravozashitnik bo'lib kurash asnosida qonunni tashladik, chunki qonun bilan kurashish foydasi yo'q, kuchga o'tdik. Chunki hukumat ularning qo'lida, sud ularning qo'lida, sudya qo'g'irchoq. Mana 50 qalam sudyasi aniq qo'g'irchoq. Militsiyalar ham ularning qo'lida, militsiyalar ham qo'g'irchoq. DXXlar hammasi ularning qo'lida hokimiyat. Nima qilamiz? Men boshlab beraman va inshaalloh men birinchi qurbon bo'laman. Yani Allah bilgi için, gaybini Allah bilgi için, lekin bari bir ihtiyat bulamız, kolumuzdan geliyoruz. Korkmayımız, lekin çekinmeyimiz, ihtiyat bulamız. Birinci ben kurban bulup bir aman ve ondan ki, menden ki, boşlanadı. Adamlar ki, 10 giga yeterdi bana bir yorga. Ha, kanun işlemez iken, nama işlemez demek ya, yana yol küreş iken. Küç bilen, kural bilen, kudretin bana kolen diye müştin bilen, hancarin bilen, küreş diye bana kedi yatadı. O'sha narsani men aytmoqchiman. Men shu, ya'ni men o'zimni qurbon qilish orqali, men o'zimni qurbon qilish orqali shuni ko'rsatmoqchiman xolos. Ya'ni albatta biz bu urushda aniq qurbon bo'lamiz. Bu tabiiy, chunki hech qachon mana bu bilan aniq qurbon bo'lamiz va bunda biz jonimizni ayamaymiz, chunki jonni yo'qotish evaziga biz savobga erishamiz inshaalloh. Mana shu narsa Abrorni ko'rib muridlar, sizlar meni chumolga tengladim va sizlar bilan tortishish o'zimga, obro'yimga arzimaysizlar ochig'i.